Assalamu alaykum, yaxshi mislar qarindoshlar, men Nurman doktor. Hammanglar ma'lum ko'pincha qarindoshlar Turk vatandashi chiqdi. Bu orqali Turkiyaning sahiyat sog'liq ishlaridan texmo yaxshi foydalanib bo'ldi. Buning muhim bir qismi bo'lsa, dal shu haqsiz davolanish. Hamda bu haqsiz davolashning texmo muhim bo'lgan bir qismi, ya'ni davlat doktorxonasiga nomer ilib berib ko'rinishdir. Davlat doktorxonasiga nomer ilish, ya'ni randevu ilish bir qancha xillik bo'ldi. Birinchisi 182 telefon qilasiz, ashyodan randevu olasiz. Ikkinchisi kompyuterning torbat yuzida nomer olasiz. Üçüncüsü, telefonda MHRS sistemi orqali nomer alasiz. Dördüncüsü bo'lsa, davlat doktorxonasida bilan tanishingizni izlaysiz. Bu usullardan ichida xalqqa eng aplik bo'lgan usul, ya'ni 3-usul, ya'ni telefon nomerli usuli. Tövəndə sizlərə telefonda MHRS app sistemisida davlat doktorxonaları, ambulatoriya doktorlarga nomerli usulni tanıştırıb çıxmaqçıman. Hamsa avval iPhone telefonimizda, mayli qaysi telefon bo'lsin, Android bilan yoki iPhone bilan App Store kirimiz. App dokunaga açtık. Bunun için izlashning yeriga biz MHRS deb yazamiz. Yazarki MHRS bo'ldi, MHRS mobil bo'ldi, MHRS random bo'ldi, qaysi bo'lsa bastık. Birinchi chiqqan appmiz shu. Bu appni Turkiya Səhiyyə Ministerligi yazgan bo'lib, Turkiya davlat tizimidagi oila doktorlarga, davlat doktorxonalarga, yana shu o'qitish tadqiqot doktorxonalarga, davlat universitetlariga, yana shahar doktorxonalarga shu nomer og'il bo'lgan bir xil sistem bo'lib, biz hozir tushirib bir ko'rib baqlaymiz. Appni biraz saqlayli, appni tushirdik, ochayli. İzin verdik. Telefonda shu MHRS deb chiqdi. Shu logo, ya'ni shu rasmdan chiqdi. Buni bastık, kirdik. Shu bat chiqdi. Bu eng ochilgandagi batninki ko'rinishi shu. Biz bu yerga TC kimlik numarasi, parola, beni xatirlab bular bilan kirmaymiz, balki o'ng taraf asli qismidagi e-davlat ila girish deganni bosamiz. Basqanda bir bat ochildi. Bu yerga bizniki shu vatandosh nomeri ham e-davlat shifrasi bilan aslan kirgizamiz. Endi kirgizib bo'lgandan keyin, anadan keyin girish yap deganni bossak bo'ldi. O'ng taraf ko'k rangdagi knopkani bosamiz. Kirgandan keyin birinchi bu bat chiqadi. Bu batda cep telefonu, ya'ni telefon numarangizni jazmlashtirasiz, yana birisi e-posta, ya'ni ilxat adresingizni jazmlashtirasiz. Men bundan bir sinov qilgandim. Sizmi o'zingizdagi ixtiyoringizni qilsam bo'ladi, lekin birinchi bosh cep telefonu, ya'ni telefon numarangizni jazmlashtirishni bakrak yaxshi bo'ldi. E-postani qilmaslik bakrak ishlashga daxl ta'ruz etmaydi. Endi telefon numarangizni jazmlashtirib bo'lgandan keyin daha sonra xatirlat deganni besib kirsam bo'ldi. Bu yerda ikki tanlash chiqdi. Birinchisi markaziy hakim randevu sistemasi, birisi name var. Name varni keyin biz endi tushuntirib o'tamiz. Hozir asosligi markaziy hakim randevu sistemi, ya'ni ikkinchi tanlashni tanlaymiz. Mana hozir eng shu biz doim ishlatgan bu bat ko'rinishi shu. Bu batda eng asosiy sizning ismingiz chiqib turdi. Andan keyin izlash bir bo'shliq chiqib turdi. O'ng tarafning ustida kichik bolaning rasmi bor. Bir cho'ng odamlar bir kichik bolani yetlab turgan ko'rib turasizlar. U ham bossanglar bolalarning ismlari chiqadi. Mana ikki bolamning ismi chiqib turdi. Buni sal turib tushundirman. Endi bu yerda 3 cho'ng tanlash bor. Birinchisi aşı randevusini ol, ya'ni vaksina emlash randevusini olgin. Bu asosligi koronavirusi bo'lgan 3 cho'ng vaksinani ko'rsatdi. Buningga shu randevuni olsang bo'ldi. Ya'ni numara olsang bo'ldi. Ya doktorxonasiz, ya sog'liq ocağı olsang bo'ldi. İkincisi oila hekim randevu ol. Bu yana bassaq, ya'ni sizga siz tizimli bo'lgan oila hekimining ismi chiqib turdi. Atajon Babayoğlu mening oila hekimim doktorim. İkincisi adresi, üçüncüsü şu oila hekimniki birimi. Bu doktor bilan biz görüntülü muayene yoki ko'rishib kamerada ko'rishib turib shu paranlaşamsiz yoki bo'lmasa randevu olamsiz, mashlarni mishada qilsin bo'ldi. Lekin shu doktor shu rolni oshgan bo'lishi kerak. Mesela benim bu doktorum bunu aşmaptı, şunu bular bilan ko'rishamayman, lekin ba'zi texnik cho'ngroq sog'liq ocağı doktorlar shu rollarni oshgan. Bular oshgandan keyin shularni besib turib ko'rishsin bo'ldi, yoki bo'lmasa shu doktorning numarasini bo'ldi. Ustini yozib qo'yib randevu ol deganni. Bugun biz asosiy tushuntirig'imiz 3-chi tanlash, ya'ni xastaxonaga randevu ol, ya'ni doktorxonaga numara ol. Uni ostiga bo'shliqda sal turib siz olgan randevular chiqib turgan bo'shliq. Eng ostida randevularim
taleplerim, menü var. Bunu seltürün düşünürüp ötümüz. Biz hazır ma kızıl talaş yeni hastane randevusunu al diyeni basılı. Bu yerde 3 talaş çıktı yine. Birincisi polikliniki göre randevu al. Yani bölümge isimleri kartta numara ağın. İkincisi konumu göre. Yenisi Turatkar rayonun etrafındaki doktorxanalara numara ilişkisini gösterdi. Üçüncüsü genel arama. Yani bütün şu Türkiye miqyasida ya, İstanbul miqyasida ya, Turatkar Konya bolsa, Konya miqyasida numara al degan tanlash. Biz hozir birincisini ishiltimiz, ko'pincha aholi birinchi ishiltimiz. Bastım. Bir yerde Hazır şehirlerin ismi çıktı. Siz Turatkan şehrini ismini tanısan oldu. Yani birincisi en üstte İstanbul bakken ya İstanbul Anadolu etrafıda mı ya kom İstanbul'un Avrupa yakasıdır mı şunun karta tanısan oldu. Ya komsa odlam İstanbul'un tanıdım. Bana emdi bölümlerin ismi çıkıp duruyordu. Aile kimi algoloji yani kıyla bölümü onun iki anesteziyoloji tish bölümü beyin ve sinir cerrahi, mena taş keselikler bölümü, cerrahi, onkoloji degandek başta barcha bölümler var mı? Çocuklarning balalar bölümüne. Deri ve zuhravi hastalıklar degan yeni teri keselikler bölümü, diş hekimi, genel diş, muşun randevu buldu. Teri keselik bölümü. Biz muşu bölümlerinin ismini tanlab baskan çağda İstanbul'daki muşu bölümler ba doktorxonalar çıkıp durdu. Yani biz en köp nimler alımız genel cerrahi alımız mı turdu. Yani taş keselikler bölümü alımız, göz gibi alımız bazıda. Göz hastalıkları yeni öpkeselik bölümü numara alımız. Yeni kayısları ba iç hastalıkları bunu bekçik şiltimiz. Yani içki keselikler bölümü, dahiliye bölümü ama iyi kısımda iç hastalıklar yani görünüp durdu. Onun sırt ayala bölümü ba, kardiyoloji yani yürek bölümü ba. Yani aslında kulak burun boğaz hastalıkları yani kulak tekşürdiğen, genel tekşürdiğen, burunçı tekşürdiğen bölüm var. Bunun ayrıca köp numara aldığın bölümler. Bu bölümlerinki hemisi ağır bulan deseniz ya hazır bulmaydı. Bu bölümler bazılarınki bir texmu ilgiligen kısmı hesaplandı. Yani mesela nefroloji bölümü ya da nefroloji bölümü degan börek keselikler bölümü degan gap. Siz bunu odul numara alamaysiz jiq vaqtlarda. En beşide bununla iç hastalıklar numara ilişiniz gerek. Yani içki keselik bölümü numara algandan keyin içki keselik bölümü doktorasını ko'rib bo'lgandan keyin sizni mana shu börek keselligi bor ekan, ammo sizning börek keseligi ko'z texim yaxshi bo'ldi deb o'choq sistemi sizni qayd qiladi. Ya'ni sizni börek keselliklar kesilgan deb tizimlatadi. Andan keyin siz miyada qayta nefroloji numara ala olasiz. Buni keyin asosan sinash jarayonini bila olasiz. Yana bir misol desak, masalan çocuk hastalıkları. Sizning yoshingiz 18 cho'ng bo'lsa, çocuk bölümüne numara alamaysiz, bolalar bölümüne numara alamaysiz. Lekin abay balangizni tanlab kirdik-ku. Balaning ismini ko'rsatdim. Uni tanlab kirgandan keyin andan keyin bola bölüm numarasini buldim. Bu bola bölümünde yeni qarangchi küçük bölümler var. Mesela balla endokrinolojisi ishki ajratma, balla ishki ajratma bölümü, balla enfeksiyon hastalıkları, balla yuqumli kesak bölümü, balla gastroenteroloji yani aşqazan üçey bölümü. Bular o'rin numara alanmaysiz. En beşide çocuk sağlığı ve hastalıkları bölümüge numara ap bo'lgandan keyin uya doktor u balani ko'rib bo'lgandan keyin Allah saqlasin kesel chiqmasin da kesel chiqib qolsa masalan bu balani 3 yo'llarda bir kasallik bor ekan buni çocuk gastroenteroloji bölüm doktor ko'z texim yaxshi deb sistemga tizimlatgandan keyin u doktor qiladi uni çocuk sağlığı bölümüge doktor qiladi andan keyin miyadan çocuk gastroenteroloji bölüm numara olasiz. Bu sel adamning miyasini sel aylantirib qo'ydi, lekin bu davlat doktorxona numarallash sistemasi mishindaq. Şoňlaşqa bu bir diqqat qo'ygan masala. Bu yer talab alamadysym alanmaysa, onu çoqum siz çoğun bölümden doktor ko'rib bo'lgan lekin öz davolamasa, sen çoqum gastroenteroloji, reumatoloji bölümü degandek ma'liqi, revmatizm bölümü ko'rsin degan chaqda ana sizning sistem shuni tizimtidi. Hem jiq vaqtlarda ba'zi bölümge numara ilisal tez. Masalan bu dahiliye ishki kesallik bölümüge bo'lgan talabga oid jiq, çocuk sağlığı bölümüge bo'lgan talabga oid jiq. Mesela biz bir iç hastalık bölümünü talab bakılayım. Qani. Tanladım. İstanbul Avrupa Avcılar Murat Gölük Devlet Hastanesi'ni bastım. Bu yani ki işki kesak bölümü doktor aslı batı, lekin nimi yok. Boş yer, bomboğaşqa, işte aradığınız kriteri uygun randevu bulunamadı. Yani 15 günün içige bu yerde boş bir doktorun vaxtını tapamadık deb izledi. Bu çağı talep kılamsız ya mesela böyle tamam yine qaytını izlep bakay deb tutsun buldu. Başka doktor Siyami'ni biz bakaylı. Bu yerde mu doktor
Buna qarasam ya Sevinç Yardımcı degan doktor numar bor ekan. Bu doktorxonaning ismi İstanbul Anadolu qismidagi doktor Siyami Ersem göz, kalp ve damar cerrahi eğitim ve araştırma hastanəsinin daha iş hastalıkları bölümü, yani içki kesiklikler bölümündeki doktor. Nerede görken desiniz Haydarpaşa Numune Hastanesi Polikliniklerinin 3. katta hizmet vermektedir. Hatta şunu mis berdi, konunu mis berdi. En yakın tarihi 7. ayın 25'ige numara alar ekansiz. Bastım. Yeni şu 7, 25, 26, 27, 28 günlerge boş vaqtlar bor ekan. Saat 8 aralıqlarida, 9 aralıqda, 10, 11 emas boş yerler bor ekan. Ben bu yerda saat 10'ni tanladim. 10dan 20'de bor ekan, 10dan 40 bor ekan. Men kulram bo'lganlari bas qilolmaydim. Men bu doktorga 10dan 40 numarni aldım. Ağandaki bu hasta bir küçük bir eskartishni chiqarib qo'ydi. Bu poliklinikda xizmat uzman ve ekip tarafından hizmet verilmektedir. Bir küçük uqtirishni chiqaribdi. Tamam dedim. Mana hozir mushu doktor numar alamsa degan bat chiqdi. Tarixi chiqdi, yani vaqt chiqdi, saati chiqdi, doktorxonaning ismi chiqdi, ichki kesak bo'limining ismi chiqdi, Sevinç Yardımcı degan doktorning ismi chiqdi. Ham ayolligini bilalaymiz. Qarang, chechisi qizil, ana ayol doktor ekan mana. İsmi qarab belgili bo'ldi, lekin ba'zi turklarning ismlari ayolning ismi biz bilamay qolamiz. O joyda kichik rasm qarab belgili bo'ldi. Konumi, yani adresi bor ekan. Randevu sahibi, yani almoqchi bo'lgan kishi, siz Nurmehmet Danish, mana hammasi uchlar chiqib turibdi. Alamsa randevuni onayla deb bassangiz, bu randevuni oldik mana. Tamam dedik. Megan bir kichik uqtirish qilibdi. Sen bu doktorga cho'qim bormay qolib qolsang, shu vaqt az qolguncha bu randevuni, bu nomerni atkaz qo'yayotgan, bo'sh bekor qo'yayotgan boshqa bir kishi olsin deb tushuntirdi. Agar unda qilmasang, sen ya bu nomer bu doktor shu vaqtda degan vaqtda bormiding yo bo'lmasa atkaz bekor qo'yatmasang, o chog'da sen 15 kungacha bu bo'limga, ya'ni bu doktor emas, hattoki bu doktorxonaning bu bo'limi emas, butun Turkiyadagi ichki kasallik bo'limiga nomer ololmaysan demoqchi. 15 gün mesela bir ceza işi var. Şuna eğer baramay qalsanız, mençe olsa atkaz qo'ygan boshqa bir bemor shu sizning olgan nomerni elib berib o'zini ko'rsatib olsin. Buni herkes unutib qolmang. Tamam dedim. Mana o yana qayta bir ixtimosh uchurlarni ko'rsatyapti. Alam kur degani shu vaqtda az qolgan chog'da sizni eskartadigan bir kichik bir eskartishni qilib qo'ygan debdi. Takvim ekle deb takvim mesela kalendarchi qo'shib qo'ydigandek uchurlar bor. Eng ostida hattoki xaritasim bor. Bu app nihoyatda yaxshi loyihalangan. Undan o'ng taraf ustidagi yeshil ham bahrilan WhatsApp qavatvasan bo'ldi, bir tunishni qavatpasan bo'ldi degandek-chu. Endi boshpatga bordi, boshpatda mana sizniki eng bosh 3 cho'ng tanlashning ostida siz olgan shu nomer bor mana yerda ko'rinib turdi. Randevularim desam mana shu paydo bo'ldi. Geçmiş burun apakan yak bağan yamsı üçreken randevularınız meyde çıkıdı numaralarınız. Kızlar randevu ben okumayken bu belki mahbi randevular buluş mümkün. Taleplerim diyen eğer siz malum bir doktorluk bağınız var ki o doktorun numara bulmay kalsa onu talep de bassa yine çıkıp bir şey çıkıdı. Meyde eğer kaysi sizge münasebet küçürler etrafı doktorxonalarni ko'rsatib beradigan batlar, birinchisi çevremdeki hastane belki sizniki adresinizni kartta etraf doktorlarni ko'rsatib bergan. Men hozir Malatya Kulunjaq degan shu noyasida mana shu men turayotgan doktorxona ko'rsatib beribdi. 24 metr men shu doktorxona ichida hozir. Onun sirt Malatya Hekimxona davlat hastanasi 30 kilometr yiroqlikda balki buni bassa adresi chiqadi. Mana. Onun sirt yana boshqa Malatya Daranda degandek shu siz turayotgan yerning atrofidagi doktorxonalarni ko'rsatib beradi. Agar siz Istanbul bo'lsangiz balki bu tizimlik nihoyat uzun bo'lishi mumkin. O'zining eng yaqin bo'lgan topalaysiz. Onun sır favorilerim degan shu siz qo'shib olgan, yaxshi ko'rgan doktorlarning qaysi kichik bir yurtuz bor. Yurtdan bassam bir şey chiqadi. Onun sır hekimler bu yerda doktorlarning izlagan yeri. Yetkili olduklarım deginiz, ya'ni siz vakalet bo'lgan kishilarning ismlari bir şey chiqadi. Mesela asosli balangiz chiqadi bu yerda. Mana ikki balaning ismi. Mala xatlarni cho'ngaytirish, kichiktish degandek narsalar. Mana sizning shaxsiy usullaringizni bu yerda o'zgartirasiz. Hakkında diye app'ni tunushtirish, aydınlatma metni bu app bilan munosabatli bir narsa, ana chiqish app, ya'ni bu nimadan app'dan chiqib ketgan degan tanlashlar bor ekan. Yaxshi yasalgan bir app. Bu appga necha yil o'tib ketdi. Yangi chiqqan chog'da oddiyati sistemasi yaxshilamaydi, lekin bu bag'an sira shu davlat mablag' chiqarib, Sahiyya ministrligi mablag' chiqarib buni texnik yaxshilab mushola ekanlar. Yaxshi qilibdi hozir mencha bo'lsa.
Bizning mumishda bir yaxshi bir Uyg'urcha sog'lomlik appni qilish planimiz bor, Alloh xolasa. Xalqni ishlatadigan kim bo'lib qala işte planımız bor. Yaqinqi kelgusida qilish planimizga tayyorlikni qilyapmiz. Yaxshi o'tadi Xudoyim bersa. Endi abay biz degan ma'lqi randoni biz atkaz qo'yaylik. Chunki men bu randoga bormayman. Biraz ishim chiqib qoldi yoki boshqa bir doktor bardan bo'lib qoldim. Undan bo'lsa biz buni basqandan keyin iptal etni bastimiz. Emin misiniz? Siz haqiqatan mana shuni o'chirtmoqchimi? Atkaz qo'ymoqchimi? Bekor qo'ymoqchimi? Evetni basayli. Mana atkaz. Rando iptal etme ishlami başarılı qilyapmiz. Bu 20 şey ko'rinib turdi, lekin kilar bu app kirgan chog'da bu yo'qolib ketadi. Endi sizga 15 kunlik jazo bo'lmaydi. Bu doktorning aşı vaqtida siz numar elib borma, aşı vaqtini bo'sh chiqadi, boshqa bir bemor berib, aşı randon elib, numarni elib, aşı doktor ko'rinalaydi. Endi balam qismiga, masalan, çocuk bölümüge numaramoqchi bo'lsam, Alloh saqlasin, balamız, avlodlarimiz hech qaysi bemorlarga kasal bo'lmasin. Basqandan keyin yetkili olduğunuz kişinin hesabı giriş yapmak istediğiniz emin misiniz? Şu kişinin namı da şu mehir estimisi kirmekçi mi desin? Evet ne bassak. Yine en bir şey bet çıkıyordu. Daha sonra hatırlat desem, hoş geldiniz Zübeyir Daniş'te balınızın ismi çıkıyordu. Bunun balınızın namı da Allah saklasın bir kontrol yapıp bakay, teşvik bakay desin olma. ABP usul bilen balla bölümü numarasını buldu. Tövende bir qancha qo'shimchalar javob beraylik. Birinchi, sug'urta to'lmaganlar numar ilib doktorga ko'rinalamdi. Javobi MHRS orqali numar ola olasiz, ammo doktorxona berib tekshirish davolashda chiqim chiqish mumkin. Ikkinchi, davlat maxfiy numarim bo'lmasa bu ishlarni qilalamdin? Yo'q, qilolmaysiz. U chog'da faqat 182 ga telefon qilib numar ilish kerak, ammo MHRSga kiramaysiz. Davlat maxfiy numaringizni PTT ga berib qayta olsangiz bo'ldi. Üçüncü, MHRS appda shaxsiy doktorxonalarga numar og'il bo'lamdi? Javobi yo'q bo'lmaydi. MHRS sistemasi orqali tövandagi doktorxonalarning bo'limlariga numar olasiz. Birinchi, davlat doktorxonalari, ya'ni Turkcha davlat hastanasi deb oyoqlashgan doktorxona numar olasiz. Ikkinchi, o'qitish va tadqiqot doktorxonalari, Turkcha eğitim araştırma hastanasi deb oyoqlashgan doktorxona numar olasiz. Üçüncü, devlet tavallikidagi universitet doktorxonalarga numar olasiz. Türkçe, üniversite hastanesi deb oyoqlashgan bo'lsa, ham bu devlet tavallik bo'lsa numar olasiz. To'rtinchi, oila doktorxonalariga numar olasiz. Beshinchi, devlet tavallikidagi shahar doktorxonalari, ya'ni yangi ochilgan Türkçe shahar hastanesi degan shu nom bilan oyoqlashgan doktorxona numar olasiz. Altıncı, korona vaksinasi emlash uchun numar olasiz. Dördüncü sual. Vatandaşlığım yok, fakat ikametim var. MHRS sistemisi bilen numara edip doktoru ko'rinalamdim? Cevap, devlet maxfiy numaranız bolsa, Türk vatandaş bolmasanız mı MHRS sistemisinden alalaysiz. Ama doktora ko'ringanda inovatlik sug'urtangiz bo'lmasa yana chiqim chiqadi. 5. Men qachonlar qarsam men umid qilgan doktorning ismi chiqmaydi ekan. Qaysi vaqtlar numar elish vaqti yengildi? Cevap, normalde bu MHRS sistemisi 15 gün içindeki boş numaralar çıkıyor. Eğer bu doktorun ismi çıkmışsa ya boş numara yok, ya ki bu doktor tədil çıkıp bitipti, ya ki bu doktorxonadan ayrılıptı. Eğer boş numara olmasa 16. günlükini almakçı bolsanız, ertesi saatler 10'da, 11'da ya ki düşten keyin 3 ve 4 vaktlarda qarab baksanız 16. günden numaraları yengildi. MHRS app qo'llanishga to'g'ri filmimiz bu yerda oyoqlashdi. Qarindoshlarning bu sharoitlarda unumli foydalanishini, sağlamlığa ahmet berişini ümit qilman. Kelarki filmimizde görüşürüz, selamet bulun, Allah'a emanet.